Abdulla Avloniyning tanlangan asarlar kitobini o'qib chiqdim. Bu kitobda insonga kerak bo'ladigan fazilatlar, ularning qay ma'noda qo'llay olish, keraksiz fazilatlar haqida juda ko'p ma'lumotlar yozib qolingan. Men bu kitob ichida o'qib chiqqan hikoyadan biri yaxshilik yerda qolmas hikoyasini sizlarga so'zlab bermoqchiman. Bir ari suv yo'qolib uchib borar edi. Bexosdan suvga tushib ketdi. Nima qilishini bilmasdi, suvdan ham chiqa olmasdi. Shu zamonda suv tepalab bir kabutar uchib borayotganda ariga yordam berishni istadi va yerga tushdi va unga bir cho'p tashladi. Ari u cho'pdan kema sifatida foydalandi va chiqib oldi. Oradan ko'p vaqt o'tmadi. Bir bola kabutarni tutish uchun tuzoq qurayotganini ko'rib qolgan ari borib asta borib bolaning qulog'idan chaqib oldi. Bola jon jahdi bilan yig'lar edi. Kabutar vaqt tig'izligini bildi va u yerdan qochib ketdi. Ko'rdingizmi, yaxshilik hech qachon yerda qolmaydi. Birinchi yaxshilikni onangga qil deganlar. Chunki bu dunyoda onadan yaxshiroq, undan ardoqliroq, boshimizga qiyin kun tushganda yordam beradigan, duolari bilan sizni qo'llaydigan inson yo'q. Men sizlarga Abdulla Avloniyning tanlangan asarlar kitobini o'qib chiqishingizni tavsiya qilaman.